Hurmatli obunachilar, juda ham arzon naboramiz tayyor bo'ldi. Ko'pchilik klientlarimizga iltimoslariga binoan Qur'oni Karim mashhur suralarining fazilatlari bu kitobimizda yarimi kiril tili o'qilishi, yarimi arabchaga tarjima qilingani va perevodlari bilan berilgan. Mening tajvidli Qur'onim hamda mana Baxtiyor oila Humo Qur'onimiz, Kamalak Qur'onimiz, Muqaddas oylar va mustajob duolar kitobimiz juda ham zo'r viloyatlar hamda shaharlar markazi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Mana shunaqa gold svetda bo'ladi, shunaqa ko'rinishda. Yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun juda ham savobli hamda zo'r nabor inshaalloh. Bemalol yutma berishlar mumkin. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, do'stlar, Nexia 1 oppog'idan 99-yil ishlab chiqarilgan. Tayyor bankda puli bormi? Tayyor bankda puli bor. Mana ko'ryapsizlar. Necha pul banki bor? 8 million bankda puli bor. Xohlang do'stlar, hozir uzib yopib yuboring, xohlang o'sha oyma-oyiga gaplashaveramiz demoqda. Murojaat qilasizlar do'stlar. Motorlarimiz Sons Trambler motor. Holatlari, patroniklarning ham ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan tomondan ham holati. Aka, usitirlar qanaqa o'zi? Kraska, oldi, orqa, usitir yechilgan ekan-a? Usitir yechilgan akalar. Endi kraskalari ham bor, polibomi, shpaklovkalari ham bor ekan. Balonlarni ham ko'ringlar do'stlar. Ichlarini ham ekan deganlarga, ana sizlarga ichlarini ham holatlari. Nexik kafshiklar qilib qo'ygan do'stlar, rullarimiz mana, ko'rinishlari holati. Katalog qismlari. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa boy ekan? Xadavoylari ham yaxshi. Xadavoylari ham yaxshi, motori zo'r do'stlar. Mana chiqib tushish joylarini ham holatlari, katalog qismlarini ham ko'rinishlari do'stlar. Tomondan ham holati. Orqasidan ukam deganlarga. Orqa tomondan ham ko'rinishlari. Pulini nech pul deyapsiz aka buni? 1800 ga berib yuboramiz, agar bankini uzib olsanglar akalar. Yoki da bankini yoftirib sotishga ham tayyormiz, murojaat qilasiz. Bozor qildimi buni aka? Yo, endi. Endi xohlasa. Telefon nomeringiz? 88 li. 39 25 65. 88 li 39 25 65. Bozoringiz bersin akam. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Akam, yili nechchi? 14 yil. Kraskasichi? 2014 Krilada kapotda orqa eshigida petnosi bor kobalt do'stlar. Mana motorlarimiz, ko'rinishlari, balonlari do'stlar. Gazlari bor. Yurgan 300. 300 ming yurgan. Motor hadavoylari yaxshimi? Qilingan, tayyor. Motor hadavoylari akalar qilingan, tayyor. Yangi to'rtta bor. Pozitsiya kiya bu aka? Yo'q. Birinchi pozitsiya ekan do'stlar, ichlarini ko'ringlar, tarpetka holatlari, orqa tomondan ko'rinishi, patolog qismlari, stolkalarimiz ko'rinishi do'stlar, tonirovka qilingan, xudo xolasa. Ichlarini ham mana holatlari muammosi yo'q, bemalol kelishlari mumkin akajonlar. Yaxshi, yaxshi. Choklar ukam deganlarga, chok qismlari, o'ng tomondan do'stlar, ko'rinishlari temir, metan, zapas balon. Pulichi aka, kelishtirib berasizmi arzonroq minerma menga? 8000. 8000 akalar kami bor, arzonroq qilib kelishtirib beramiz. Variant kelib bering. Bank beramiz. Bank, barterchi. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz do'stlar, barterga ham maslahat qilamiz. Telefon nomeringiz? 93 lik. 250 50 01. Bozor qancha qildi? 77 qildi bermadim. 77 qildi akalar, bermabdi, murojaat qilaverasizlar. Bo'ldi, akam bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kraskachi. 2014 ikkita shini betida bor do'stlar. Mana bunaqa injiq oblisovkalari bilan. Probegichi. 263. 263 ming do'stlar, gazlari bor. Mana holati. Ikki maka bu? 1 yevro. 1 yevro. Sidinglari sid ekan, hozir ko'rsataman sizlarga. Tonirovkalar qilingan orqaga, salonlarimiz do'stlar. Mana. Dinonim qilish kerak, bo'liklari bor, chexol yurganini aytdim do'stlar. Ichlarini ham ko'rinishi, patrok qismlari bemalol murojaat qilaverasizlar. Yaxshi, orqa tomonlardan ham mana sizlarga. Ko'ringlarchi, birodarlar. Birodar azizlar. Balonlarimizni ko'ryapsizlar, 15 razmer balonda do'stlar. Ikkala eshigida kraskasi bor, orqa tomonga pardalar tutilgan holatlari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar. Mana. Pul qancha boy ekan? 9000 olgan ekan.
9000 ozgina kami bor. Variantgachi, u ochki sinib qolmasin, qisilib qop. Variantchi variant aka? Variant bankga beraman. Bankda gaplashamiz, variantga kelisha olmaymiz. Nomeringiz? 94 101 60 37. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. 16'dan ko'raylik Next 2 ni deganlarga 2010. Akalar, oppoqdan kraska qanaqa? Bor kraska, 50%. Yurganicha aka? Yurgan 308. 308 ming yurgan, 50% kraskasi bu. Bu sitrlari o'ziniki do'stlar, motorlari 16. Mana. Podravniklarini ham ko'ryapsizlar, tegilmagan, qilinmagan ukam demoqda. Motor, adavoy, korobka. Yo'q, monochi sitrlari. Sitrlar o'ziniki, xudo xolasa ham yo'q, chotki, radnoy sitrlar. Ko'rinish holatlari do'stlar, hamda avtomashina balonlarini ko'ringlar holatini. Yaxshi. Tonirovkalar qilingan jigarlar, ichki salonlarimiz sizlarga ko'rinadi. Jigarlari bor, registrator, Kenwood kolonka. Mechikar, registrator, Kenwood kolonka, hamma yo'q ekan bor demoqda. Ichlarini ham mana ko'rinishi holatlari. Yaxshi. Tomondan ham jigarlar ko'rish mumkin holatlarini, ichki salon, katalog qismlari, orqa tomonda. Do'stlar ko'ringlar mana. Tonirovkalar qilingan. Balonni ham bitta ko'rsatib qo'yay. Dokumentdan bitta uradi, bittadan. Mana akalar ko'ringlar. Ha, ukam temir metan. Pollari ukam deganlarga pollari. Choklarini ham ko'rsatganlarga. Minarmonga kelishtirib berasizmi aka? Nech pul deyapsiz? 5000 deyapsiz, kami bor. 5000 kami bor. Variantchi? Yo'q, bank qilib beramiz. Yetmagan. Do'stlar, bank qilib beramiz, variantga kelisha olmaymiz. Murojaat Aziz yurtdoshlar, O'zbekiston Rossiya tuda obratna avtobus xizmatini tavsiya etamiz. Marshrutlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlari bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Bilasizlar, bozor qancha qildi? Hali so'ramadim. Birinchi bozor. Birinchi bozor. To'rt atrofda bitan? Yo'q, 4.5. Nomeringiz nechchi? 94'lü. 108. 19. 88. 88. Sigarlar. Asakani kiyken. Şu vaktimiz 8'den 8 geçe. 8'den 8 geçe şu vaktimiz. Valla kem gel söz yok. Valla gel olsun. Ne çiğilin? 2011. Karası kaçı? Top toza mı? Bet nurik töfkeler çiğ. Hake yürgenli kança bunu? 228 min yurgan 2 ya bu. 2. Pozitsiya 2, Lasetti do'stlar. Gazlari bor ekan, bu 8 motor. Rasxodlari yo'q. Rasxodlari yo'q, hadovlari zo'r. Mana sizlarga ko'rinishlari. Qayerdagi mashina aka? Marhamat. Marhamat. Balonlari mana, radnoylar. Bemon, bahosini berasizlar, tonirovkalar qilib qo'ygan. Salonlarimiz mana bunaqangi akvaprint, kojenniy obshipka, luks salon, chexol, linonum, polik, torpeda. Mana sizlarga ichlarini ham ko'rinishlari, patrol qismlari. Tonirovka orqaga qilib qo'ygan. Xudolasa kelaverasizlar. Mana mutamoman chiqib tushish joylari, ichki holatlari, yaxshi-yaxshi. Xullas kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Jigarlar, orqa tomonlarini ukam deganlarga, orqa tomonlari ana sizlarga holatlari. Bunu ne çırayla kabirasını geliştirip? Temir metan, çokları, damkırat, zapaskıları yeniden pastı. Bu arada dostlar, çokları ne bana koruyorlar. Hake kança ne? 8800. Hakeler şu biramız 2011. Toza, Lasetti, pozitsi 2 iken. Bozor çeke ne çıplı kıldı? Bozor 81-82 kıl yaptı. 81-82 kıl vermeyiz. Variantchi, barterchi. Tolka naqdiki. Dehqonchilik. Do'stlar, o'zining egalaridan tolka naqdiki ekan. Nomeringiz aka? 88. 998 0840. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Birodarlar, murojaatlar olib ketaverasiz. Qani aka? Andijon mashina bozoridaman do'stlar. Har qanday bozordan mashinalarimiz arzon va kam lekin do'stlar. Xaridorlar ham kam, odamlar ham kam. Mana mi? Ha. Nechchi yil? O'tganda bargida ya bu. 9. Kraskasichi? Kraskasi sariqdan qaytgan xolos. 2009 kraskasi sariqdan qaytgan. Kaltaklarichi aka?
Kaltaklari yo'q do'stlar, ichlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini, patologlari. Unda kishi birini to'palang qilyapti. Voz ko'rsataman uni ham. Yurgani qancha ekan, brat? 500 ming yurgan. 500 ming. Motor hadovlari yaxshimi aka? Motor qilingan, atido qilingan. 1.6 motor, motorlari atido qilingan, gidravlikalari bor do'stlar. Ana avtomashinaning holati. Telefon qilaverasizlar. Bo'ldi qo'yaver. Chashkalarning holatlari. Pulini nech pul deyapsiz aka buni? 4 mingdan chiqib beramiz. Bu sitr qanaqa yechilganmi? 4 ming akalar kami bor, u sitrlar yechilgan. Orqani bosib qo'ying. Qani? Basaring. Do'stlar, 4 ming kami bor demoqda. Bemalol telefon qilaverasizlar. 3 ga berasizmi? Yo'q, kelishamiz. Variant chaqa? Yo'q, mana. Faqat naqdmi? Ha, naqd. Bankchi, bank. Bankga beraveramiz. Bankga beraveramiz do'stlar, naqdga gaplashamiz, variantga kelisha olmaymiz. Bunaqasi bo'lmagan, bratishka deyapti, arzonroq beraman demoqda. Telefon nomeringiz aka? 93. Aha. 008-7437 93 kodi bilan do'stlar telefon qilaverasiz. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Kraska qanaqa aka? Kraska oldi, krillov kapotida bor o'ng tomon. Bu tomoni? Ha, oldi krillovda do'stlar, kapotida kraska bor aka. Mochi qanaqa bu tomoni yechilmaganmi aka? Bu tomon yechilgan. Mana shu tomoni? Ha, shu tomon yechilgan do'stlar, bu tomoni yechilmagan aka. Motor tramblyor motor aka. Yurgani qancha aka buni? 591 mingdan o'tdi aka. Qayerdagi mashina? Sharqda. Motorlari yaxshimi? Motorda jichcha moyida. Hadovlarichi? Hadovlari zo'r, birga bir. Motorda do'stlar, yog' yeydi. 800 gram 5 mingami? 5 ming yursanglar 800 gram rasxoti bor ekan do'stlar. 7 ming yursanglar 1 litr rasxoti bor. Lekin bir tomondan mana shunaqa rasxoti bor mashinani olsanglar ham bo'laveradi. Nimaga deylar? Sababi polibomni olib turib, o'zingizlarga moslab motorlarni qildirib olasizlar. Ishonchli bo'libdi. Endi bozorda ham har xil odam bor do'stlar, motorlari zo'r deganlarga ham rasxot o'tib borish mumkin. 10 kundan keyin, 20 kundan keyin. Ha, tonirovkalarni qilib qo'ygan do'stlar, choklarini ukam deganlarga choklari, metan gazlari boradi noylar hamda mana sizlarga avtomashinaning zapaska, pol qismlari, choklarimiz ko'rinishi, o'ng tomondan ukam deganlarga choklari murojaat qilasizlar. Mana holatlar. Boy aka puli qancha? 5200 kami bor. O'zingiz mashinangiz bu? O'zimniki. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga. Bartirchi. Bartirga ko'p so'rashyapti. Bartirga so'rashyapti, bermadik. Variantga berilmadi do'stlar, naftga sotiladi, pul kerak. Bozor qancha qildi aka? Baland 47.5 ga bermadi. Pastichi? 45. Juda ko'p so'rashyapti. Bo'ldi, nomeringiz? 99 033 94 60. Radnoylar, telefon qilasizlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan 14 balonlari do'stlar. Motor pulini o'tib berasizmi? O'tib beramiz. Bo'ldi. Radnoylar. Eng qizig'i o'zining egalaridan dehqonlardan. Motorini rasxotini pulini ukam o'tib beraman deyapti. Kelishib chiroyli qilib mashina qilib beraman deyapti. Murojaat qilaverasizlar. Nomeringizni aytdingizmi? Bo'ldi, aka, to'g'ri. 2005. 2005 Lacetti. Kraskasi qanaqa buni, aka? 30% kraskalari bor do'stlar. Yili 2005. Oldi orqa bratishka pichat deyapti. Yurganichi? 390. Qayerdagi mashina? Oyimning mashinasi 390 ming yurgan. Do'stlar, 7 da polik, akvaprint, afshipka, o'tarib chirgich, chexol, bar, tarpetka, maytafon, ichki holat, patolog do'stlar, tonirovkalar qilingan. Mana sizlarga ichlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Aka, motor, hadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q zo'r do'stlar. Rullarni ko'ryapsizlar holatlarini. Pioneer monitorchasi bor ekan, chexollar ko'zi, patolog qismlari, orqa tomon ko'rinishi, pol qismlari. Bu koreyskiy emasmi aka? Koreyskiy. 2006 chiqdimi haligi o'zbekskiylar? Men ham to'shni bilmayman do'stlar. Kommentariyaga yozadiganlar to'liq ma'lumot berib qo'yilar, aqllilar ko'p. Konditsioneri bor ekan-ku? Bor. Konditsionerlari bor do'stlar, ko'raverasizlar holatini. Bitta old orqani ko'rsatamiz hozir. Motor, hadavoy, korobka qanaqa aka? Zo'r ham. Siz generalnidanmisiz? Qachon tugadi generalingiz? 9 oy bo'lgan bo'lgan. 1.6 ekan motori.
Do'stlar, biru oltin motor, oldorqa qanaqa? Rasxoti yo'qmi motorlarida? Qancha bor bo'lsa aytib qo'ying. Hozir bittasidan 800 gram 5000 da 1 litrga borib bormaydi do'stlar. Ana, ichlarini ham ko'rinishi, holat patologlari. Yaxshi. Bemalol. Spoilerlar qilingan. Qancha mindim buni dediz aka? 9 oy. Endi qimmatlayotgan paytda o'g'on ekansiz-da. Tushayotgan paytda sotyapsiz. Qashin. Pul qancha buni? 7000. 7000 akalar kami bor. 2005 kraskasi 30% bor ekan, 1.6 motor. Kechagina bozorda bittasi so'radi, 1.6si bo'lsa deb. Mana telefon qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi aka? Bozor qilishyapti. Variant barterlarichi? Naqdsa. Faqatdan pul kerak. Telefoningiz 90lik. 548 84 96. Valla aka bozoringiz bersin. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Tushunmi? Do'stlar, 2010, 1.6 motor, gidravlikasi bor. Salon luksmaki? Luks, bez konditsioner. Konditsioner doz yo'q ham yaxshi agar shamollab ulasa ertagacha yozda. Kraska qanaqa aka? Kraska 3 ta detal. Qaysi detallar? Oldi qonot, yangi qo'yilgan shpaklovkasi yo'q. Yangi qonot, orqa eshik, orqa kirello. Mono 300 litr. Yechilmagan, tegilmagan. Motor rasxoti yo'qmi? 1.5. Probegi qancha? 345. 345 ming yurgan motor. Ha? Bunga e'tibor berganmi? Yaxshi hamkuni. Ha? Ha do'stlar, ko'ringlar, linonum poli, chexol, tarpetka, magnitofon, xullas ko'rinishi. Dokumentlari javob aka. O'zlarining nomida, xudo xolasa, 2010 akalar. Ko'ringlar, chiroyli qilib beradi. Balonlarimiz ling-long. Bitta bagajini ko'ray-chi, nima gap pollarida? Nima so'z? Radnyu xolar. Mana choklari. Qayerdiki mashinaki? Temir metan. Avon olingan. Dokumentlar bitta o'radi. Mana shu yerda. Hozir olayotganlar ham shustri bo'lib ketgan akalar, notarsa sanayman deb turib olyapti. Shuni singari xullas. Pul qancha? 5.5 ming. 5.5 akalar kami bor. 5 tipasida bitadi, ha? Yo, 5 atrofidan. Variant chaki? Yo, variant yo'q. Bankni berishim mumkin. Barter. Barter. Bor. Barter bor, maslahat qilamiz. Bozor qildimi? Yo'q. Bermaganingiz bu necha pul? 4800. 4800 dollar qildi do'stlar, berilmayapti. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomer? 97-lik. 981 0043 aka bozoringiz bersin. Aka qaysi? Gentra bilan modda yodim. Nexia ber. Necha edi buni yili? Lekin qildim 14. 57000. Puli necha pul edi aka? 8.5 ni o'tib beramiz. 8500 kam bor, 2014 toza 57000 yurgan do'stlar. Yap yangisidan. Mana. Zapaskalari ham ekan. Tushmagan deyapti pechat. Ha, holati. Necha pulga bermaysiz buni aka? Monochi. Bu 19.85 milga. Kapot yarimida kraskasi bor, kirloda bor. Bu zavodskoy gazmi buni aka? Zavodskoy gaz. 12000 kam bor. 19 akalar yili. 83000 yurgan do'stlar. Balonlarini ana ko'ringlar, 15 razmer balon. Bu 2 mi? Gentra? 1 do'stlar, pozitsiya. Ana. Ko'rasizlar holatlari hamda bu tomondan ko'rinishi. Bemalol aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Xullas aka, bu bankka necha pul bo'lish kerak? Eng kamini ayting. 3600 bo'lsa, bankdan qolgan nima beradi? Narigi tozagachi? 3000 dan chiqarib yuboradi. Narigini? 2700 dan chiqadi. Mana bu. Yo, mana bu. Bu 2700 bilan ham chiqadi. Chiqadi, qoladi 2700. Hamidjon yetkazib hisoblab ber. Xullas 2700 3000 atrofida pulingiz bo'lsa, qolgan bankdan olib berishga aka o'z yordam beradi. Buni ham do'stlar, bank qo'ysanglar ham bo'laveradi, murojaat qilasiz. Nomeringiz kim aytdi? 90 ishli. Gentra 258 47 77. Nexia gacha aka? Nexia gacha. 99. 99. 495. 495. 65 23. 65 23. Birodarlar, telefon qilib ketamiz. Sog' bo'linglar.
Nexia 3 2019 akalar ablisovkalari bilan nikelchalari bilan ko'rayotganmisizlar. Kraska qanaqa shab? Top toza yurganichi. 100 ming yurgan benzin kraskasi toza. Dokumentlar joy-joyda. Texnik holatida nima gap? Dog'lasa mashina yangi, yurishtirishlarda kamchiliklar yo'q. Ichlarini ham ko'ringlar do'stlar, deflektorlar. Patolog, tarpetka, chihol, aha, yetti polik holatlari, xudo xolasa yaxshi. Tamomidan ko'rinishlari ham sizlarga holati. Murojaat qilib olib ketamiz. Tonirovkalar qilingan, spoilerlar ko'ryapsizlar. Op, pollarini ham mana do'stlar, top toza. Aka, benzin nechta ichyapti bu? 8ta, 8 yarimta. Nexia 2 ning singari ekanda. Nech pul deyapsiz? 10 yarim kami bor deyapsiz. 10 yarim kami bor, kamini qilib beramiz. Variant kachi? Variant bo'lar. Barter. Tolkana bankchi. Barterdan kel so'raymiz. Bankchi, bank. Bankchi. Nomeringiz? 33li. 33li. 061. 061. 0022. 0022. Akam, sog' bo'ling. Bo'laveradi. Mahmudjon kanalidan desanglar, jigarlar, xudo xolasa skidkalari bor, telefon qilaverasizlar. Hop, Tiko sotilibdi shekilli, Tiko. Aka, yili nechchi buni? YouTube'da ko'raveramiz. Mana endi ko'rishdingiz aka. Hop, radnoylar, 2006-yil ishlab chiqarilgan yana bitta Nexia bir sizlarga e'tiboringizga akajonlar. Ko'ringlarchi, svet ham vashi ham million svet shekilli. Kraska qanaqa bu aka? Polnya svet bo'lgan do'stlar. Bu ham million svetmi shunda? Tramblyor motor. Kaltaylari qanaqa? Kaltaylari bunaqa narsalarni ukam tushunmayman deyapti. Ko'rayotgan bo'lsizlar, ko'rilar holatini, mana bunaqangi jigarlar ko'rishlari mumkin. Tramblyor motor, podraniklarning ko'rinishi, gidravlik antispress holatlari. Balonlarimiz ham ko'rilar, kalpaylari bilan. Bemalol murojaat qilasizlar jigarlar. Hop, mana motor, xadayoy, korobka. Ukam ustasiga deyapti, haydatib, mindirib, tekshirtirib bir qator ko'rib oladi demoqda. Если что деген жойга тогрысы мени хабарым жок, унака нарсасы деп айтты. Мана стойкаларны көрөткөн болсоңор, автомашинаны. Оп, жигерлер чыкты шу жойлары, арка тамондан көрүнүштөрү, каталог кысымдары, бемол мурожаат кыла аласыздар. Каердики машина? Каердики? Ташбулак, арка ачылам аке. Ачып коюң. Арка тамонларны акежанлар ана, темир метан, запаска. Damkrat, kluch, arqonchalarigacha bor, xudo xolasa. Aptechkalarini ham ko'rilar holatlarini. O'ng tomondan ko'rinishlari do'stlar, holatlari. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Nech pul deyapsiz akam buni? 4200 kam bor. 4200 akalar kami bor. Variantga berasiz. Faqat naqd. Faqat naqdga akalar beramiz, murojaat qilinglar. Nech pul bo'ldi bu, boy aka? 4700. Yilichi? Ulug' bo'lsin. 17 dedi mi? 7700 ga kadar 17 ketibdi. Bozor qildi mi buni? Ha, endi keldim. Endi keldingizmi aka? To'rda pastga bersangiz kerak-a? Gaplashamiz. Gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 94 95 96. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar akalar.